Diqqat shoshilinch xabar. 21-noyabr. O'zgidromet bugun O'zbekistonning ba'zi joylariga yomg'ir yog'ishidan ogohlantirdi. Tezkor xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun videoga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Hozirroq like tugmachasini bosganlar video oxirida 50 ming so'm egasi bo'lasiz. Bugun kunduz kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi, Navoiy, Toshkent viloyatlarida ayrim joylarida biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Qolgan hududlarda yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. Harorat 10-15 daraja, iliq bo'ladi. Poytaxtimizda kunning ikkinchi yarmida biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Shamol 12-15 metr sekundgacha kuchayadi. Harorat 12-14 daraja, iliq bo'ladi. Tog'oldi va tog'li hududlarda vaqti-vaqti bilan yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. Ba'zi joylarga kuchli bo'lishi mumkin. Tog'li hududlarda qor ko'chish xavfi bor. Ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Harorat 0-5 daraja, iliq bo'ladi.